Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Navbatdagi obyektimiz ham tayyor. Hop, Samarqand shahriga o'rnatildi. Darvozamiz seyli 6 metr. Balandligi 3.20. Alusel turetskiy mahsulot, rangi oq. Alusellar yuzli usulinli profillardan o'rnatildi. Napravlashilar ham 16 sentdan bo'ladi. Baquvvatligi mushni. Ko'rishingiz mumkin. Ichkari ko'rinishi bu. Bu ichkari ko'rinishi. Xo'p, bu darvozamizning tashqi ko'rinishi. Tashqanda shunaqangi chiroyli bo'lib o'rnaydi. Xo'p, joyimiz 670 ligining hisobiga ikki tomonga 8x12 profildan ibarat qilib o'zimiz razmirimizga o'nglab 6 metrni to'g'rilab o'rnatildi. Shu holatda profilga o'rnatdi orqa tomoniga.